Ümit Apa, assalamu Alo. alaikum. Sağ salamat mısınız? Rahman Hilal Apa, uzun bizde hem Yok. telefonat masalada. Yok, manam tüşü almayı kıynalıp hazır adam cönettim. Az gene havatıra gendim. Az gene yana kamalıp kaldı. Başka digen malumatla ki yani ge, çünkü uzun yana alakage çıkı. Şunaka masalala buluş kerekmezdi deyip. O avazizi işitkenden cüdeyem kursanma Ümit Apa. Endi xudo xohlasa. Ha, odam jo'natdim endi. Ilojim yo'q. O'zim ham safarda edim. Shunga kech bo'lsa ham sizni bezovta qildim. Ahvolingiz yaxshimi? Sog'-salomatmisiz? Endi yaxshi, endi 7 kun qamoqdan kelsa qiyin bo'lyapti. Endi bugun ertalab qarasam, hammasi nazoratda. Umid opa, boya o'sha gaplashganimizdek, o'sha xudo xohlasa, bilasiz. Har bir pedagog xodim davlatimiz himoyasida. Sizni orqangizda davlatimiz rahbari turibdilar. Biz mana vazirlik tomonidan o'sha nazoratlarga olganmiz. Endi Surxondaryoga yana borganimda alohida uchrashib, bafurja gaplashamiz Umid opa. Men ham reja qilib turibman Surxondaryo viloyatiga. Endi siz maktabga o'sha men boya topshirgan berdim, o'sha har bir masalalar bo'yicha yana bir bafurja gaplashib olamiz. Shuning uchun o'zim xavotir olganim uchun ham kech bo'lsa ham telefon qildim. Uyda bo'lganingizdan xursandman. Sog'-salomat bo'ling. Rahmat. Alo. Senga nima bo'larkin o'ylayapman-da, bu tinch qo'yishadimi yo'qmi bilmadim. Yo'q, umuman xavotir olmang. Hammasi nazoratda, davlat himoyasidasiz. Mana doimiy ravishda o'zimiz ham xodimlarimiz borib, mana o'zingizga ham kech bo'lganda xavotir olib bo'lsa ham jo'natdik. Shuning uchun sog'-salomat bo'ling, eng asosiysi. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat.